assalomu alaykum aziz vatandoshlar aziz do'stlar akalar ukalar ho'p yana uh, majbur bo'ldim uh, jonli efir qilishga uh, sababi juda ko'p uh, murojaat tushgan uh, birov mani bloger deb o'ylaydi birov balki uh, haliham bir siyosatchi deb o'ylaydi man o'zim javob bera qolaman man siyosatchiman man blogerlik davoyim yo'q yo jurnalistlik ham davoyim yo'q uh, bu uchun nima deydi bir fuqarolik pozitsiyamni fuqarolik funksiyamni man bajarishim tarafidaman chunki hozir bo'ladigan siyosiy ijtimoiy o'zgarishlar ta'lim sohasidagi o'zgarishlarga bee'tibor man qololmayman o'zimni fikrimni bir fuqaro sifatida tanqidiy bo'lsin tahliliy bo'lsin yoki qanaqadir bir pozitiv fikrlarim bo'lsin buni man auditoriyam bilan bo'lishish niyatim bor aziz do'stlar yana qaytarib aytaman men blogerlik davoyim yo'q men bloger emasman Men siyosatni o'rganish uchun e, siyosiy ilmlarda o'rganish uchun bir talabaman e, ya'ni siyosiy ilmlarda o'zgar o'zlashtirish e, ijtimoiy sotsial holatimizni e, o'rganish va e, aholi qatlamlarini e, nimaga bu ahvolga tushib qolganligini e, siyosiy iqtisodiy ijtimoiy tahlil qilish uchun xudo xohlasa bilimimni oshirish yo'lidagi bir insonman to'g'risini aytsam va bu olgan bilimlarimdan kelib chiqib mana sizlar bilan o'rtoqlashaman ho'p savollarga kelsak o'qituvchilarga test o'tkazish keyin muxtor ali domlamizni haqida xolis fikrlar so'rabdi asosan ayollar keyin fanlar akademiyasi haqida fanlar akademiyasidan ba'zi bir opalarimiz ustozlarimiz ya'ni ya'ni ustoz deganda ya'ni sayfiddin rafiddinovni man nazarda tutmayapman ko'pchilik murojaat qilgan ekan ya'ni nima bo'ldi bu ish qanaqa natija bo'ladimi bo'lmaydimi deb telefon qilgan ekan messenjerdan yozgan murojaatlar qilishgan va o'qituvchilarga beriladigan imtiyozlar va o'quvchilarga yaratiladigan sharoitlar bo'yicha va uni qanaqa qilib talab qilish bo'yicha va xalq ta'limidan hozirgi qo'yilgan talab ya'ni o'qituvchilarni testdan o'tkazish imtihondan o'tkazish talabi qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi degan savollar berilgan hozir bitta bitta javob beramiz birinchisi ahliy ilmlardan muxtor ali akamiz haqida gaplasak ya'ni abror muxtor ali adashmasam ismlari E, domlamizni to'g'risini aytsam e, ma'ruzalari ilmiy ma'ruzalarini e, juda yam qadrlayman bir shariat olimi sifatida qadrlayman va ijtimoiy siyosiy e, savollarga mavzularda ularni chiqishlarini ham ayrimlarini inobatga olaman eshitaman o'zim e, ham hatto mana emas onam ham eshitadilar onam ham e, ya'ni o'sha televizorga chiqib bir ikki notiqlik qiladilar e, yaxshi notiq akamiz mani ham bir xilda tanqid qilgan noto'g'ri tushunib muxtor ali haqlarida hakl, mani yomon fikrim yo'q endi ayollar temasiga u kishini ma'ruzalariga keladigan bo'lsak chunki payg'ambarimiz alayhissalomga alloh taoloni oyati tushgan aytadiki agar siz qattiq qat, nima deydi qo'pol so'z qat, dili qattiq bo'lganingizda atrofingizda bu, bu sahobalaringiz yig'ilmasdi degan ma'noda oyatlari bor abror muxtar ali akamizdan iltimos qilardimki o'sha ma'ruzalari juda yam yoqadida juda bir chiroyli tahlil qilib chiroyli tushuntirib har siyosiy diniy ijtimoiy holatlarda chiroyli bir yoritib beradi oxirida birovni qo'pol gapirib so'kadi yoki bir narsa qiladi shu uchun qanaqadir auditoriyasiga misol uchun manga ham qattiq botgani uchun qo'y shu ahli ilmni orqasini bir narsa demay deymanda meni ham ko'p aybim to'g'risi man uh, ma uh, uh, ham bir xil joyda qo'polroqman yoki man ham bir xil joyda qattiqroq gapirishim mumkindir ya'ni man ham o'zimni xohlamoqchi emasman lekin fikrimni so'ragan ekansizlar agar mabodo domlamizda ozgina halimlik bo'lganida o'ylaymanki yanada auditoriyasini hurmatiga uh, xalqimizni hurmatiga yanada ko'proq sazovor bo'lib xalqimizni bir peshvonlaridan biri bo'lardi ya'ni odob xulq masalasida halimlik masalasida uh, mani fikrim mana shunaqa E, domlamiz ahli ilm e, ilm ahli ilm olim insonlarimizdan ya'ni bu kishi haqida mani e, nima deydi ba'zi bir holatlardan tashqari mani fikrim ijobiy to'g'risini aytsam misol uchun kecha ayollarimizni misol uchun e, taniqli aktrisalarimiz adashmasam e, artistlarimiz e, bu e, nima deydi bir haykalga yopishib rasmga tushganini to'g'ri tanqid qildilar chunki uh, bu bizni mentalitetimiz uh, odob axloqimiz uh, millatimizni qadriyatlariga zid keladigan uh, bir qanaqadir qiziqarli holat buni ertaga turklar ko'rsa yoki dunyodagi uh, o'sha uh, artistlarimizni hurmat qiladiganlar ko'rsa ularni mavqeini hurmatini tushishiga sabab bo'ladigan holat domla o'shanga jon kuydirib ozgina gapirdilar mayli sal qattiqroq gapirgandirlar lekin uh, niyati to'g'ri domlani man shunaqa deb o'ylayman ya'ni xolis turib baho beraman agar <laughs> mani tanqid qilishiga keladigan bo'lsak misol uchun agar bir mutaassib bir inson bo'lganimda hozir domlaga nima deydi mazg'oa ag'dargan bo'lardim afsuski tarbiyamiz bunga yo'l qo'ymaydi har bir narsaga xolis baho berishimiz kerak